Pahol mana, pahol. G'o'zapay ketdi mana. Hop, bu apparatimizda zaslonkasi ham bor, ko'rishingiz mumkin mana. Don to'ldirib qo'yiladi ichiga. To'ldirib, mana tokga qarab, agar tok yaxshi bo'lsa, sal ko'proq. Agar tok kamroq bo'lsa, yarim holatda ochilib chiqariladi. Keyin agar so'ta chiqaraman desa, so'ta ham chiqaradi bu apparatimiz. Ichiga tok qo'yiladi. Tok qo'yilib bitta-bitta shu joydan solinadi, mana bu holatda solinadi. Agar o't chiqaraman desa, o't bunga olib qo'yiladi keyin shu holatda solinadi mana. Chetdan bemalol katta-katta solinaveradi mana. Keyin bu apparatimizning quliyligi mana yonida mana avtomatlargacha bor mana. Ko'rsatib qo'ylik. Ko'rsatib mana tutgan tiqib avtomati bor mana bu apparatimizda. Keyin voltmetri ham bor. Uyda shu напряжение necha kelyapti, necha ishlayapti ko'rsatib turadi mana. Bitta kulchani ko'tarsa yuradi mana. Keyin bunda agar nagruzka bo'lgan holatda yoki ko'proq savorilib yoki ichiga yoki o't orasida temir yoki o'roq tushib ketib qolsa, o'zini o'zi zashta qiladi, avtomat tashlab yuboradi. Ya'ni motorni himoya qiladi. Keyin yana bu apparatimizda qulaylik tomoni mana ayniqsa uyda ayollar bo'ladi, ya'ni farzandlar bo'ladi, yosh katta ota-bobolarimiz bo'ladi. Shular uchun mana balonchalar bor. Bemalol u yoqdan bu yoqqa yetirib yursa bo'ladi. Ya'ni bunga kishi bo'lish shart emas. Keyin mana bu holatda mana oyoqchasi ham bor mana. Oyoqchasi ham bor. Buni 45 gradusda yotqizib ishlasa ham bo'ladi. Ya'ni uydagi farzandlar uchun, ota-bobolarimiz uchun mana tikka mana. Tikka holatda solgani qiynalsa, ya'ni bel og'rib, qiynalib qolishi mumkin. Shuni ham o'ylagan maqsadda mana biz oyoqcha qilib qo'yganmiz. Yonbosh holatda ishlatib, mana bemalol mana pastdan solaveradi bemalol. Mazza qilib ishlatadi mana, xudo xolasa zo'rlab chiqarib beradi. Hop, bu apparatimiz yana mana bitta tomon aytib o'taylik, mana kraskalari ham mana parashkovoy kraskali bo'ladi. Ya'ni qimmat kraskadan, kukuli kraskadan bo'ladi. Mana bu joyini mana tirnaganda bu ko'chmaydi mana bu. Ko'chmaydi. Agar oddiy kraska bo'lsa, bu ko'chib ketadi bu. Ko'chib ketadi bu apparatimiz. Xulosa mana keyin apparatimizda mana zaslonkalik. Bu bitta ochiladi mana, yopiladi mana. Keyin bu apparatimizda setka ichiga qo'yilmaydi mana. Bunda 4 xil setkasi bor. 4 xil setkasi bor. Mana operatorimiz yaqinroq ko'rsatamiz. 2 xil o'tga, 2 xil donga bo'ladi mana. Bunisi molbob, bunisi qo'ybob, bunisi kepak holatda, bunisi yorma holatda chiqarib beradi. 4lik 1.5 setkasi. Eng mayda shu molga, o'tiga sepib beradigan holatda bo'ladi mana, xudo xolasa. Keyin setkalari ham shu tomon e'tiborga olaylik. Setkalari ham mana yonidan tushadi mana, yonidan. Yonidan chiqib, osongina chiqib tushadi. Ichini ochib, buni ochib, qopqoni ochib, ichidan qo'yish shart emas. Ya'ni xavfsizlik jihatdan juda ham yaxshi mana. Hech qancha mana 4-5 sekundda bemalol setka almashtirsa bo'ladi mana. Xudo xolasa mana apparatimizni to'liq tushuntirib berdik. Mana buni aytmoqchi mana bu joylari mana ko'rsatib qo'yaylik. Joylari mana qalin turbadan bo'ladi. Qalinligi ham 0.8 1 ga yaqin bo'ladi. Yani qalin bo'ladi bu joyi. Hozir keyin mana bu joyda mana qop ilaydigan joyim bor. Bemalol misol uchun qop ilib qo'yilsa, chiqqan mahsulot qopga tushaveradi. Uvol bo'lmaydi, isrof bo'lib ketmaydi. Qopga shu tushgandan keyin qoplab bemalol moqoga bersa bo'ladi. Buni yerdan shishpirib boshqa qilish shart emas. Hop, endi bu apparatimizda xudo xolasa tushuntirib berdik. Endi bunda hozir molbob setga qo'yib qo'yilgan, mana ko'rsatib qo'yaylik. Operatorimiz tayyorlab qo'yganmiz vaqtni o'tkazmaslik uchun. Molbob setkasida o'timizni, keyin bunisini mana qo'ybob setkasida bunda maydaroq, bunda yirikroq holatda chiqarib ko'rsatib beramiz. Qani, bismillahirrohmanirrohim boshladik. To'kadi, qiladimi? Ko'chada ko'tariladi mana. Pahol mana, pahol ketdi.
Oldi ham mana katta olib tashlayapman mana. Boshqalar mana. Mana aziz obunachilar, Baholda ham, somonlarda ham yirik katta olib tashladim mana. Bo'lib ajratib solmadim, yirik sovordim mana. Chiqqan natijasi mana, xudo xolasa mana molbob setkada chiqqani. Mana azzaq mana mol ham qo'yam. Bemalol mana bitta chaynak, ikkita chaynakda o'tkazaveradi. Xudo xolasa ancha molni semirishda ham effekt bo'ladi, keyin o'tlar ham sira bo'lib ketmaydi. Xudo xolasa endi mana bu apparatimizda yana bir bor ko'rsatib qo'yaylik. Qo'ybob setkasida, ya'ni bundan ko'ra maydaroq chiqadi mana. Qo'ybob setkasida mana somonimizdan, yer yong'oq presimizdan, baholimizdan, keyin g'o'zapayamizdan chiqarib ko'rsatib beramiz, xudo xolasa. Bismillahirrohmanirrohim. Boshladik. Katta tashlaymiz mana. Katta mana. Bahol mana, bahol. G'o'zapaya ketdi mana. Mana hurmatli obunachilar, baholni ham, somonni ham mana ko'rishlar mumkin. O'zi eng apparatga nagruska bo'ladigan narsa pohil bo'ladi. Poholda ham setka solib emas, qo'ybob setkasi chiqarib ko'rsatib berdik mana. Qo'ybob setkasi ko'rsatib berdik mana. G'o'zapalarni mana ko'rishlar mumkin. Mayda qilib yubordi mana. Ichlarigacha yorib chiqavordi mana. Ichlarigacha yorib chiqarib ko'rsatib berdi mana. Hapsi zo'r chiqardi. Xudo xolasa endi bu apparatimizni o't chiqardik. Bu apparatimizni endi donlarni tayyorlab qo'yganmiz, ko'rsatib qo'yamiz. Donlarni mana sotali makkalarni. Bu apparatimizda hozir yorma setkasida, turli setkasida akamizni chiqarib ko'rsatib beramiz. Nariginda 1,5 setkasi ko'rsatib chiqarib beramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Boshladik qani. Boshladik. Apparatimizni ko'rsatib qo'yamiz. Ketyapti. Ketyapti. Buni yopamiz, keyin xotani tashlaymiz mana. Xota. Mana. Maxsus holat chiqarib berdi mana. Molga qo'yga tilaq bersa bo'ladi. Natijasi obunachilar yorma turli setkasi chiqadi mana. Molga qo'yga tilaq bersa bo'ladi, mazza qiladi. Uydagi tovuqlarga ham, jo'jalarga ham bersa bo'ladi, mazza qiladi mana. Keyin shuni bir aytib o'taylik, video davomida mana don chiqarganda, sotali makka chiqarganda, ishlagandan keyin oxirida birdan o'chirib qo'yish kerak emas. Bu ozgina ichidagi narsani chiqarib olish kerak. Shuni ozgina kutib, keyin o'chirish kerak apparatni. Xudo xolasa mana buni ham tayyorlab qo'yganmiz. 1,5 setkasini ko'rsatib qo'yaylik. 1,5 setkasida sotilgan makkamizni mana, sotilgan makkamizni chiqarib ko'rsatib beramiz buni ham. Ana boshladik.
Apparatimizni ko'rsatib qo'ydik, mana ketdi. Mana ketdi. Ko'rsatib qo'ydik. Zo'r holatda ketyapti mana. Ozgina turiladi. Ichidagi masala chiqib olgandan keyin o'chiriladi. Mana hurmatli obunachilar, ko'rsatib qo'yapmiz mana. Kepak holatda bo'ldi, 1,5 ming sepkasi mana. Bemalol molga, qo'yga sepib bersa, ayniqsa hozir sulashga sepib bersa, mol qo'y ham maza qiladi mana. Ancha semirishdan effekt yaxshi bo'ladi. Do'stlar, obunachilar, to'liq obzorni qilib berishga harakat qildik. Videomizni ham cho'zmaslikka harakat qildik. Kimgadir shunaqangi mana apparatlar bu yoqda mana har xil uchbazli apparatlarimiz bor, pechkalarimiz bor, bu yoqda mana yangi vakuumli apparatimiz bor, mana dukuyimiz bor. Xudo xolasa bulardan ham Nolon YouTube kanalimizga videolarni joylab qo'yganmiz, bemalol o'tib ko'rsangiz bo'ladi. Hop, bu apparatimizda narx-navolar haqida va dastlabki haqida ma'lumot beradigan bo'lsak, bu apparatimizning motori 4 kW 3000 oborot alyuminligi bor, 3,6 million so'm. Hop, 4 kW 3000 oborot misligi bor, 4 million so'm. Shu narxlarda uygacha olib borib, ishlatib berilgandan keyin to'lov qilinadi. Dastlabkisi ham bepul bo'ladi. Hop, yetkazib berish muddati vodiy bo'ylab Toshkentga 3 kun mobaynida, Loha, Surxondaryo, Qashqadaryo u taraflarga shu 3 kundan 1 haftaga yetkazib beramiz. Xudo xolasa imkon qadar tezroq yetkazib berishga harakat qilamiz. Hop, video davomida qanaqadir adashgan joylarimiz yoki xatolarimiz bo'lsa, obunachilarimizdan, akalarimizdan uzr so'raymiz. Xudo xolasa keyingi videolarda bundan ham zo'rlab chiqarishga ko'rsatib berishga harakat qilamiz. Hop, pastda raqamlar qoldirib ketamiz. Bemalol aloqaga chiqib zakaz bersanglar bo'ladi. Xudo xolasa videomiz yoqqan bo'lsa, like bosib qo'yasizlar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Xudo xolasa keyingi videolarda xudo xolasa bundan ham yaxshi narsalarni, bundan ham yangiliklar chiqarishga harakat qilamiz. Doimo xudo xolasa kuzatib borasizlar. Doimo xalq xizmatidamiz.